blok, pena blok ishlab chiqaraman deganlar uchun mana bunaqa gaza blok uskunalari bor. Ko'ryapsizlar, bu avtomat reskasi bo'ladi. Mana bu yerda suyunchilar ham har xil 3 tonnalik, 2 tonnalik, 1,5 tonnalik, umuman zakazga qarab qilib beriladi. Mana gaza blok qoliplari ham ko'plab miqdorda. Mana Isuzuga ham yuklandi. Hozir Mishalga qolgan narsalar yuklanadi. Relsli komplekti Samarqandga zakaz qilingan. Olib borib o'rnatib berilyapti. Har xil bu yerda uskunalari liboy variantidan bor. Manaqa pena blok, обычный komplekti deysizmi? Belida 2 qatorlik, Euro, Lego turbalik, 4 burchak teshikli, o'ntiradigan bochkalar. Umuman pena blokga uskunlarni barcha turlaridan bor. Hamma narxlari juda kelishilgan holatda $700 joyida обычный komplekt. $750 vodiy bo'lib, $800 O'zbekiston bo'lib. Belida 2 qatorli profilli komplektimiz narxi $730 joyida, $780 vodiy bo'lib, $830 O'zbekiston bo'lib berilyapti. Euro komplektimiz narxi $800 joyida, $850 vodiy bo'lib, $900 O'zbekiston bo'lib. Bu ham Euro komplekt, ranglarni zakazga qarab qilib berilaveradi. Turbalik, teshiklik komplektimiz buni narxi $900 joyida, $950 vodiy bo'lib, $1000 O'zbekiston bo'lib. Legoli variantimiz $850 joyida, $850 vodiy bo'lib, $900 O'zbekiston bo'lib. Xonalar bo'lish uchun pergorodkalar. Pena blok uskunlarni bu yerda mana ko'ryapsizlar. Gaza blok uskunlar deganim 1,5 ming komplekt, suyunkisi, ikkita qolipi, reskasi, arrasi, mishalkasi bo'ladi. Qoliplar qo'shilishi, relslik, avtomat relsiga qarab narxlar o'zgarib boradi. Buning narxi $1,5 dan boshlanadi. Uchtasi birda komplektimiz mana ko'ryapsizlar. 3 ta qolipi, mishalkasi, suyunkisi, mana tomsuvoq apparatlari ham bor, kompressor, mikser, rasxorochka, pena generator hamma yo'q bilan. Bunda pena blok, gaza blok, tomsuvoq qilsa bo'ladi. Hatto mana qoliplarga palestra blok ham qo'ysa bo'ladi. Kimga shunaqa gaza blok uskunalari kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqarasizlar. O'zbekiston bo'ylab olib borib qo'yishlar o'rgatib ishga tushirib beramiz.